Biz bugungi video lavhamizda tezda ortiqcha vazndan xalos qiluvchi 3ta oddiy mahsulotlar orqali tayyorlanadigan aralashmamiz haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tamiz. Bu aralashmamiz bir kun ichida yog'larni parchalash orqali son, bel, qorin sohasi aylanmasini 2.5 sm-gacha ozdirishgacha samarali ta'sir ko'rsata oladi. Shu bilan bir qatorda bu ichimligimiz faqat ortiqcha vazndan xalos qilibgina qolmay, ko'rish o'tkirligini, eshitish va xotirani kuchaytirish xususiyatiga ham ega vosita bo'lib hisoblanadi. Bu aralashmamizni tayyorlash uchun esa bizga 3 osh qoshiq asal, 125 gram xirin ildizlari va 3ta limon mevasi kerak bo'ladi xolos. Oldiniga xirin ildizlari maydalab olinib, limonni posti bilan birgalikda blenderga solib maydalab olinadi va maydalangan aralashmaga asal qo'shilib, taxta qoshiq orqali yana yaxshilab aralashtiriladi. Tayyor bo'lgan qorishmani muzlatkichda saqlagan holda har kuni bir osh qoshiqdan 2 mahal ovqatlanish jarayonida iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Muolaja davomiyligi 3 hafta bo'lib, bu qisqa vaqt ichida chiroyli qomatga ega bo'lishdan tashqari ko'rish, eshitish o'tkirliklari oshib, xotira diqqat intellektning ham oshganiga osonlikcha erishgan bo'lasiz. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.